Ma'lumki, muhtaram yurtboshimiz rahnamoligida so'nggi yillarda mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimi izchil isloh qilinmoqda. Natijada tibbiyot muassasalarining moddiy texnik bazasi mustahkamlanib, aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati tobora yuksalmoqda. Yangiyer shahrida bugun 49630 nafar aholi istiqomat qiladi. Joriy yilning dastlabki 3 oyida 253 ta tug'ruq qayd etilgani demografik barqarorlik va o'sishning davom etayotganini ko'rsatadi. Shu bilan birga tibbiyot tizimiga tushayotgan yuklama ham ortib bormoqda. Yangiyer shahar tibbiyot birlashmasi ushbu talablarga munosib javob berib kelmoqda. Muassasada 770 nafar tibbiyot xodimi faoliyat yuritadi. 2026-yilda birinchi choragida 3911 nafar bemor statsionar davolangan, 620 ta jarrohlik amaliyoti bajarilgan bo'lib, ularning 58 tasi yuqori texnologiyalar asosida o'tkazilgani alohida e'tiborga loyiq. Shuningdek, 86 mingdan ortiq ambulator murojaat qayd etilib, aholiga birlamchi tibbiy yordam qamrovi kengaygan. Kasallanishlar tahlili yurak, qon tomir, nafas olish va endokrin kasallik ustuvorligini ko'rsatmoqda. Bu esa profilaktik ishlarni kuchaytirish, sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish zarurligini anglatadi. Erishilayotgan natijalar zamirida avvalo malakali va fidoyi kadrlar mehnati yotadi. Muassasada mutaxassislar malakasini oshirishga alohida e'tibor qaratilayotgani xizmatlar sifatini yanada yuksaltirmoqda. Bu borada birlashma boshlig'i G'afurjon Sobirovning samarali boshqaruvi va tashabbuskorligi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Xulosa qilib aytganda, Yangi shahar tibbiyot birlashmasi faoliyati nafaqat raqamlarda, balki aholi ishonchida ham namoyon bo'lmoqda. Bu bo'limimiz Yangiyer shahar nefrologiya va gemodializ bo'limi hisoblanib, 10 ko'ykalik nefrologiya, 10 ko'ykalik gemodializ o'rinlaridan iborat. Bo'limimiz 2021-yil aprel oyida ochilgan bo'lib, shu sanadan boshlab nefrologiya gemodializ sohasi bo'yicha aholiga sifatli va o'z vaqtida yordam ko'rsatib kelmoqda. Bo'limimizda 3 turdagi gemodializ uskunasi, suv tozalash stansiyasi va sun'iy nafas berish uskunasi CPAP mavjud. Maxsus mikser orqali gemodializga kerakli bo'lgan suyuqliklar har kuni tayyorlab beriladi va bemorlarga o'z vaqtida gemodializ muolajasi o'tkazib turiladi. Bu esa sog'liqni saqlash sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi, inson qadri ustuvor ekanini yorqin ifodasidir. Yangiyer shahar tibbiyot birlashmasi 315 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirgi kunda 15 ta bo'lim va bitta 37 insonli oilaviy poliklinika va ko'p tarmoqli markaziy poliklinikamiz o'z faoliyatini olib bormoqda. Shoshilinch qabulxona bo'limimizda hozirgi kunda zamonaviy apparaturalar bilan jihozlangan bo'lib, zamonaviy talablar doirasida jarrohlik amaliyotlari olib borilmoqda. Nefrologiya gemodializ bo'limimizda ham tumanlar aro bo'lganligi sababli barcha tuman va shaharlarga birlamchi tibbiy sanitariya yordamini ko'rsatib kelmoqda. Tumanlararo perinatal markazimiz qoshida chaqaloqlar reanimatsiyasi bo'limi ochilgan bo'lib, u yerda ham o'sha yangi tug'ilgan chaqaloqlarga nafas yetishmovchiligida hamda boshqa birinchi tibbiy yordamlar ko'rsatib kelinmoqda.